Assalomu alaykum, ustalar. Mana yana akamizga леса sini oq rangda sevib berdik. Endi o'zlarini talabiga mos. Qolgan itdagi леса lari ham oq ekan, oqqa moslab berdik. Bizda ko'pchilik narxini so'rayapti. Rangi o'zgarsa, narx o'zgaradimi? Yo'q, akalar, narxi o'zgarmaydi. O'sha 680 ming so'mdan chiqazib beryapmiz, 680 ming so'mdan chiqazib beraveramiz. Va bu yoqda yana o'sha toshkentlik akamiznikini kashaklari, kavkazlari bo'lyapti. Bu yoqda краска xonamizda, bu yoqda ham уже bitta ham 50 ta komplekt, bo'lmasa andijonlik akalarimizniki. Xudo xohlasa, bularniki ham tayyor, ertaga yuklab bersak bo'ldi. Ozgina ish qolgandi, bizda ob havochi o'zgarib ketib qolib, свет imiz o'chib qoldi, o'shaning uchun ertaganlikka qoldirildi. Shunaqa xizmatlarimiz qiziq bo'lsa, telefon qilaverasizlar, akalar.